Yaqindan beri Doktor Sirakolda mana bu BB kremini, kombucha BB kremini ishlatyapman. Sal rangimni ochroq. Mana buni hali ham yechganman, chunki soch tegib qoladi, peshonaga xalaqit beradi. Заколка axtarib yurishga esa vaqt yo'q. Shuning uchun aytmoqchi, qo'lda sursa ekonomniy ketar ekan, keyin orqasidan sponjikda anaqa qilib olasiz, растушевка. Mana yuzda turishi hamma yuzingizdagi kamchiliklarni deyarli yopadi. Limonitlarimda o'zi yoshligimdan tochkachalar bor, sepkilga o'xshagan, bular endi ketmasa kerak. Chunki esimni taniganimdan beri bor. Sal. Xo'p, bunaqa nimani ko'rsatishlik, ko'rsatib qo'yay hech. Sal ten qo'ymoqchiman. Mana bu och o'rtacha rangli jigarrang tendan mana bu joyga polni sursa ham bo'laveradi. Ozroq. Bir ten surkagim kelib qoladi. Mana bu to'q jigarrang. Xullas, yirtiq bo'lib ketgan. Типа smoky eyes. Bunday qilib surkab, surkab, surkab. Mana bu tendan, mana ko'rasizlar, mana chiroyli jigarrang. Bular hammasi chiroyli, yaxshi ko'raman shu tenni. Bu Xitoydagi xo'ja, lekin shunaqa sifatliki, qaranglar. Bu tenlar olganimga ancha bo'lgan, ishlatmasdan bekor. Eng yaxshi ko'rganim shuni juda ham ko'p ishlataman, chunki yosh o'tgan sari mana bu bir xilgi tenlar bunaqa ajoyib g'odir-bodir bo'lib to'planib qoladi. Bu kechgacha to'planadi. Hozir qalam, podvodka, hamma narsa qo'yib kelaman. Hozir lab qalam chizib bo'ldim. Mista 765. Hamma yog'im bo'yab oldim, chunki juda ham shoshilayotgandim, videoga umuman ulgurmadim. Va lab pomadam peri-peri qirilib shunaqa to'qroq, lekin barmog'im bilan ochartiraman. 29-nomerim. Och korичневый qilib olaman. Mana shunaqa chiroyli yengil makiyaj bo'ldi. Hamma kiyimlarimni almashtirib, sochimni prichoska qilib, endi ishlarimni bajarishga ketaman. Sizlarga yoqdi degan umiddaman.